Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan avtokarvonda Favqulodda vaziyatlar vazirligi Surxondaryo viloyati boshqarmasi, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi, mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar avtomotohavaskorlar jamiyati va avtomaktablar mas'ullari hamkorligida viloyat hududida yo'l transport hodisalarining oldini olish, mudhish avtohalokatlarning kelib chiqish sabablari, harakat ishtirokchilarining hushyorligini oshirish maqsadida yo'l transport hodisasida ishtirok etgan avtomashinalar maxsus transport vositasiga ortilgan holda shahar tuman ko'chalarida, avtoshoh bekat va bozorlar yonida aholi gavjum joylarda bo'ldi. Inspektorlar tomonidan ovoz kuchaytirgich moslamasi orqali aholi o'rtasida yo'l transport hodisalarining oqibatlari, harakat ishtirokchilarining majburiyatlari haqidagi targ'ibot sadolari ko'pchilikni bee'tibor qoldirmadi. Hamisha sergak va hushyor holatda harakatlaring. Yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qiling. Hurmatli piyodalar hamda velosipedchilar, yo'l harakati qoidalariga amal qilib, o'zingiz uchun ajratilgan trotuar va yo'lakchalarda harakatlaning. Yo'lni qatnov qismini belgilangan joylardan, piyodalar o'tish joylaridan kesib o'ting.